Assalomu alaykum. Kod uchun maxsus foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni foundation darslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan mana bu misolni ishlashni davom ettiramiz. Ya'ni nesil klubga chiroyli misol bor edi. O'sha misolni sizlar bilan ishlashni davom ettirsak. Demak, o'tgan darslarda hozir ishga tushadigan bo'lsak, o'tgan darslarda o'tgan darsda mana shu misolni mana shu joygacha qilib qo'ygan edik. Ya'ni 1da 1 marta, 2ni 2 marta, 3ni 3 marta, 4ni 4 marta, hokazo hokazolarni hokazoni hokazo marta konsolga chiqarish kerak edi. Xo'p, endi sizlarga uy vazifasi sifatida bularni plus qilib mana shu ko'rinishni chiqarib bering. Ya'ni summasini emas, faqat shu ko'rinishida, ana 1 plus 22 plus 33 hokazo hokazo deb chiqarishni sizlarga uy vazifasi qilgan edim. O'ylaymanki, bu ishlar oldingiz. Endi ba'zi ishlamay qoladigan joyi bor. O'sha nima uchligini ham bugun sizlar bilan ko'ramiz. Demak, mana shu bizda hozir mana shu ifodani konsolga chiqarishimiz kerak bo'ladi. Shuni qanday chiqaramiz? Demak, biz mana shu joyda 1 ni hisoblab, 1 plus deb chiqarishimiz kerak. Keyin 2 plus deb yana chiqarishimiz kerak. Ya'ni 22, keyin plus 33, 333, hokazo hokazo bo'lishi kerak. Endi biz mana bu for da aynan shu sonlarni hisoblash uchun ishlatyapmiz. Ya'ni 1 ni hisoblaydi, keyin mana bu yerda 22 ni hisoblaydi, keyin 23 hisoblaydi, keyin 44 ni hisoblaydi. Endi mana bu pluslarni chiqarishning o'zi bitta alohida mavzu bo'ladi. Ammo mana shu videoda ko'ramiz. Keyin oldin biz mana bu joyda hozir mana konsolga chiqarayotgan paytda deylik 2 ni chiqarayotgan paytimiz A2 bo'lgan paytda biz mana shu for ni 2 marta aylantirib 22 ni chiqaryapmiz. Ya'ni aslida bizda 22 degan son yo'q, biz 2 va 2 ni alohida chiqaryapmiz. Mana agar mana bu 33 mana bu sonni chiqarayotgan paytimizda ayni qiymati 3 bo'ladi. Biz mana bu for ni 3 marta aylantiryapmiz. Ya'ni 3 3 3 deb 3 tasini alohida chiqaryapmiz. 333 degan sonni biz ushlab olganimiz yo'q. Keyin o'sha sonni ushlab olishni o'rganaylik. Ya'ni 22 degan sonni yasab bitta songa joylashtirib qo'yamiz. 333 degan sonni yasab bitta songa joylashtirib qo'yamiz. Va hokazo. Bu yaxshi, men yaxshi ko'radigan SMS'lardan keldi, xudo xolasa. Lekin chuta sal g'alatiroq SMS keldi. Spisan ekanmi? Men menga nima bo'lib yoqadi? Papalina yoqadi. Xo'p, endi davom ettirsak, demak biz hozir 1, keyin 22, keyin 33 ni chiqarishimiz kerak va chiqarganda ham mana bu yerda biz ularni oddigina takrorlagan edik. Ya'ni 2 ni 2 marta, 3 ni 3 marta takrorladik. Endi biz shuni takrorlamasdan o'sha sonni 22 sonni hisoblab konsolga chiqarishni ko'rsak. Demak, mana bu forni biz hisoblash uchun, yig'ish uchun hisoblayapmiz. Endi shu forni hisoblash uchun, ya'ni 22 hisoblashimiz kerak. Nam degan bitta o'zgartirish otib olaman. Buni qiymatini 0 deb turamiz. Tasavvur qiling, sizda 2 bor. Siz 2 dan 22 yasashingiz kerak. Yoki sizda 3 bor, 3 dan 333 yasashingiz kerak. Mana bu loop sizda shu 3 kelsa 3 marta aylanadi, 2 kelsa 2 marta, 4 kelsa 4 marta aylanadi. Sizga shu deylik 3 berilgan bo'lsa, 333 ni yasab olishingiz kerak bo'ladi. Masalan, 22 berilgan bo'lsa, biz menga faqat 2 berilgan bo'lsa, men nima ish qilaman? 2 ni ko'paytiraman 10 ga, qo'shaman 2 ni. Shu menda 22 bo'ladi. Ya'ni 10 ga ko'paytirib 2 ni qo'shib ketaveraman. 333 kelsa, 333 ni men 3 marta, ya'ni forda 3 marta aylanaman. Keyin mana shuni o'chirsam-da. Mana shu joyni ko'rib, ko'p gapirib yubordim bu videoda. Keyin mana bizga 3 berilgan, mana. Keyin 3 berilgan. Keyin 3 berilgan. Biz shu 3 dan 333 ni hisoblashimiz kerak. Agar 4 berilgan bo'lsa, biz 4444 ni yasashimiz kerak. Shuni o'zini alohida bitta forda qanday yasaymiz? Oddiygina bitta shu for ochib, mana int i teng 0 deb, i kichik mana shu eng yasha deymizda, i plus plus deymiz. Mana. Va mana shu to'rni qanday yasaymiz? Juda oddiy. Masalan, mana bu yerda deylik, bizga o'zgar otib olamiz, nam degan, buni 0 ga tenglashtirib qo'yamizda va uni biz qiymatini oshirib ketaveramiz. Qanday qilib? Nam teng bo'ladi, nam ko'paytiruv 10 ga qo'shilgan o'sha n soni deymiz. Agar 4 bo'lsa, deylik, mana bu yerda 4 bo'lsa, o'sha 4 ni qo'shamiz. Ya'ni birinchi holatda mana buni olib tashlay. Turursin. Masalan, birinchi holatda namni qiymati 0 bo'ladi. 0 ni 10 ga ko'paytiramiz. 0 4 ni qo'shsak 4 bo'ladi. Namni qiymati 4 bo'ladi. For ikkinchi marta aylangan paytida mana bu namni o'rniga o'zi 4 keladi. Eski qiymati keladi. 4 ni 10 ga ko'paytiramiz. 40 bo'ladi. 40 ga 4 ni qo'shsak 44 bo'ladi. Xo'p, 3-chi marta aylanayotgan paytda formimiz bizda
Nam morudun yani 44 keladi. 44 ni 10 ga ko'paytiramiz 240. 240 ga 4 ni qo'ysak 244 bo'ladi. Hop, keyin 4-chi marta aylanayotgan paytida biz nam morudiga 444 ni qo'yamiz, uni 10 ga ko'paytiramiz 4440 bo'ladi. Keyin unga 4 ni qo'ysak 4444 bo'ladi. Va hokazo. Demak, hozir mana shu yerdan mana buni isolat qilib namni konsolga chiqarsam, ishlab ko'rsak bizda 4444 degan son chiqadi. Endi qaynab bu sonni biz 4 ta to'rni 4 marta takror chiqarganimiz yo'q. Oxirida shu 4444 degan sonni yasab oldik. Uni biz nam degan o'zgarishni ushlab turibmiz. Keyin uni konsolga chiqarib qo'ydik. Demak, mana bu misolda sizlar bilan o'sha bitta sonni nechidir marta aylantirib, o'sha bitta sonni yasab konsolga chiqarishni o'rgandik. Endi mana bu misolga qaytamiz. Va shu misoldagi o'rgangan bilimlarni mana shu joyda ishlatsak bo'ldi. Demak, bu yerda ham o'sha nimani hisoblaymiz? Nam teng bo'ladi nam ko'paytiruv 10 qo'shilgan o'sha berilgan son bizda i bo'ladi. Iga naq qo'yamiz, ko'paytirib qo'yamiz. Va mana bu yerda ayni o'ziga yozib qo'yamiz. Ya'ni ayni qiymati 1 bo'lgan paytda nam qiymati 1 bo'ladi, ayni qiymati 2 bo'lgan paytda nam aylanib bilan 20 ga hisob olamiz. Ayni qiymati 3 bo'lgan paytda mana shu namni oxirida fordan chiqib ketganda qiymati 33 bo'ladi va hokazo. Hozir namni konsolga chiqardik, yozdik. Endi hozir mana shu joyda mana misolni ishga tushirsak, bizda hozir 1 2 3 1 22 mana shu narsa bo'ladi. 1 22 33 44 55 66 55 emas, endi mana 5 ta 5 6 ta 6 7 ta 7 8 ta 8 va hokazo. Endi muhim joyi mana shu joyda bo'lib qoldi. Nima uchun minus ketdi? Qayerdan keldi? Mana bu yerda aslida 10 ta 10 chiqish kerak edi-da. Va 10 ta 10 chiqmadi. O'tgan boshida chiqyotdi, o'tgan holda ishlatganimizda, chunki biz bu yerda 10 ta shu 10 sonini 10 marta prosta konsolga chiqargan edik. Ya'ni shu 10 ta oddiygina konsolga chiqarib qo'ydik. Lekin o'sha sonni o'zini biz bitta songa joylashtirib ushlaganimiz yo'q edi. Ya'ni biz masalan 10 ta 10 ta 10 sonini 10 marta o'ziga ko'paytirsak bizda 10 ta 0 bo'ladi. Ya'ni 1 va 10 ta 0 bo'ladi. Hozir qarang, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bo'ldi. Mana endi hozir biz buni mana buni olib tashlasam, mana tushga zapitoy, biz hozir ko'paytirish natijasida mana shunaqa katta son hosil bo'ladi. Otib kelasida biz uni int tipli o'zgaruvchiga joylashtiryapmiz. Int bizda masalan endi mana shu sonni joylashtirmoqchi bo'lsak xatolik sodir bo'ladi. Ya'ni klaviaturani olib borsak integer number too large deyapti. Ya'ni sen bergan son intni chegarasiga sig'maydi deyapti. Biz bergan sonni oldin qanday sonligini bir o'qib olsak, mana mana 3 tadan bo'lsa, xo'p, 1000 ta, million ta, milliard bo'ladi. 10 milliard son ekan. Ya'ni mana bu sonimiz bizda 10 milliard. 10 milliard sonini biz int tipli o'zgaruvchiga joylashtirmoqchimiz. Endi dasturlash tushunchasiga borib, shu yerda o'zgaruvchilar degan maqola bor edi. O'sha joyga kirib, mana shu joyda int soniga qaraymiz. Int soni bizda 32, ya'ni 232-chi darajadagi sonlarni oladi va u faqatgina shu oraliqdagi sonlarni qabul qiladi. Ya'ni minus 2 milliarddan plus 2 milliardgacha bo'lgan sonlarni oladi. Lekin biz unga plus 10 milliard degan sonni joylashtirmoqchimiz. Ya'ni 1 litrlik bonkaga 3 litrlik sutni solmoqchimiz. Mana 3 litrlik to'la sutni solmoqchimiz. Bu faqat o'ziga kerakli 1 litrlikni oladi, qolgan 2 litr suvga yerga pishpillab ketib qoladi. Bu yerda ham o'sha narsa sodir bo'lyapti. Ya'ni shu int tipli soniga qo'ymoqchi bo'l, o'zgaruvchiga qo'ymoqchi bo'lgan sonimiz intning chegarasidan oshib ketadi. Shu sababdan ham minus son chiqadi. Endi minus son deganda qanday chiqaradi? Ishlash prinsipi intning chegarasiga yetib kelsa, ya'ni mana shu deylik, minus 2 milliard nechidan plus 2 milliard nechigacha keldi, mana shu joyga keldi, yetib bu yerga yetib kelgandan keyin u narxa keta olmaydi, dash o'tib keta olmaydi, qaytadan aylanib kelish to'g'ri kerak bo'ladi. Ya'ni shu sondan yana bitta oshirsa, u avtomatik eng kichik songa, mana bunga teng bo'lib qoladi. Oxiri keldi, yana bu yoqdan keladi, bunday qaytib keladi, yetib keldi, yana bunday aylanib kirdi. Shu aylanib aylanib yurib hozir qayerdadir to'xtab qoldi va shu to'xtab qolgan soni mana bu minus mana shu songa teng bo'ldi. Demak, tushundingiz qanaqa aylanib kelgan. Endi xo'p, bu muammoni qanday hal qilamiz? Bu muammoni oddiygina mana bu joyda intni tipini longga o'zgartiramiz. Ya'ni long deb qo'yamiz. Longni qiymatini qarasak, mana u bizda mana bu son bo'ladi. Mana qaranglar, u bu yerda o'zi nollar soni 9 ta emas, 10 ta emas, 18 ta emas, shunday edi. Xullas, bemalol 10 milliard soni chiqadi. Endi mana bu joyda masalan, misol uchun masalan long desam,
long deb qo'ysam, i marta ikki orasini bildirib qo'ysin deb long degan, ya'ni kichikroq katta deb qo'ysam, mana bizda urushmayapti, mana son bemalol sug'uradi shunga. Endi biz aytapti, mana shu yerda long sonini ochsak mana va long sonini yasab oldik. Endi bemalol ishga tushsak, mana bu hozir oxirdagi sonimiz ham bizga keladi. Chuta sal nitoroq kelib qoldi oxirgi sonimiz. 9 bo'ldi. Nechtir? 1 1 1. Nega 1 1 1 bo'ldi? Na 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 Mana shu joyda hozir nima bo'lgani noaniq. Man bitta o'ylab ko'rib, buni Xudo xohlasa qarab chiqishim kerak. Xo'p, nima uchun biz mana bu yerda mana bu yerda aslida en bo'lishi kerak edi birinchi dubda, ya'ni berilgan songacha aylanishimiz kerak edi. Keyin hozir mana shu joyda misolni to'xtatamiz, keyingi darsda ham davom ettirib ketamiz. Mana bu yerda hozir bizda biz o'ylagan javob chiqmadi, keyingi darsda nima uchun chiqmaganini qarab chiqamiz. Bu уже alohida mavzu, bu уже video qaynor 11 minutda oshib ketdi. Hop, demak mana shu joyda to'xtatamiz. Biz buni hozirda mana bu sonlarni son jihatida olib konsolga chiqardik. Takroriy o'zi nima son jihatda chiqardi. Endi keyingi darsda mana bularni plus plus qilib bitta qatorga chiqaramiz va yig'imizni shippilatib konsolga chiqarib qo'yamiz. Demak, shuning bilan hozirgi darsimizni to'xtatamiz va keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.